Do'stlar, yana bir fayzi xonadonimizda juda ham sifatli mikrofon ishlarimizni o'z yakuniga yetkazdik. Biz bu xonadonimizning ichkari шапка qismlarimizni полный aylanasiga mikrofonlar qilib berdik. Hamda rovot xonasini ko'cha шапка larini mikrofonlar bilan bezab berdik. Do'stlar, bu xonadonimizga mikrofonning kvadratiga hisoblaganimizda 145 kvadrat mikrofon ishlatdik. Mikrofonimizdan tashqari bu xonadonimizga suv tushib turishi uchun mana bunday trubalar, установка lar qilib berilgan hamda rovot xonamizning chekkalariga esa MDF yo'llarimizdan установка lar qilib berilgan. Rovot xonamizni o'rtasiga trenddagi kosmosimizdan o'rnatib berganmiz, aziz do'stlar. Tungi fonimizning 1 kvadrat metrini barcha расход darajada 140 ming so'mdan qilib bermoqdamiz, aziz do'stlar. Shunda bu xonadonimizga 23 million so'm atrofida pul ketdi. Xonadon egalari ustakalarimizga faqatgina bir mahal обед bilan ta'minladi. Ishimizni ko'rib turibsizlar, juda ham sifatli, oxirgi dizayndagi tungi xizmatlarimizdan qilib berganmiz. Sizlarga ham shunaqa sifatli, качество li tungi xizmatlar kerak bo'lsa, ekranimizda ko'rsatib o'tirgan nomerlarimizga aloqaga chiqib, bemalol buyurtma qilib betsanglar ham bo'ladi. Inshaalloh keyingi xonadon sizlarning ham bo'lishi mumkin, aziz do'stlar. Sizlar Erkin Tungi fon kanalini kuzatib bordinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammanglar ishlar yomon.